Akalar, kimga mana kerak bo'lsa. Tug'magan variant, российский. Красный пестра. Xudo xohlasa, Qo'shtepada turibdi. Bugun ertalik qo'ygan, tayni qarang, jonivor, bir dunyo, akalar. Havas qilganlar bittadan bosib qo'yamiz, akalar, laykni. Kanalimiz rivoji uchun. Buni qarang endi, voy dod, go'zal. Go'zalsiz, go'zal. Ancha-muncha hoji akamizga ham tushadi molimiz, akalar. Buni qarang endi, go'zal. Xudo xohlasa, 25 ta sutga. O'ta go'zal molimiz. Narxini telefon qilgan odamga kelishtirib beramiz, akalar. Красный пестра degani shu bo'ladi-da, endi xudo kallasi tuzig'ini, mana tuzig'ini. Hoji aka, nima deyapti bular?